bu. Lekin jangga chiqqan paytimda esimda yo'q, misol uchun deylik, pasportimni qaraganim yo'q, yoshim nechilarga e'tibor berganim yo'q. Assalomu alaykum. Valijon Shamsiyev xabarlarga qaraganda jangga tayyorgarlik ko'rmoqda. Jang shu oy Rahmat Fight klubi tashkil etayotgan so'nggi qahramon Grand Prix turnirida o'tkazilishi aytildi. Ko'ramiz, bu xabarlar qanchalik rost yolg'onligini yaqin kunlarda bilib olamiz. Bu bo'ladigan jang yoki jiddiy jang bo'ladi yoki teatr ko'ramiz. Men bilan jangga tushmoqchi bo'layotgan. Sa! Sa! Ehtiyot bo'ling. Qurilish bilan ham shug'ullanganman-da. Necha vista chiqamiz, Vazir aka? Kimga qancha vista og'irlik qilayotgan bo'lsa kelaversin. Vistani yo'qotib beraman.